Bolam, O? bugun esingda? Ha, bugun esimda. Свет ga pul to'lab qo'yishim kerak. Shunaqami? Yo'q. Bo'ldi. To'layman, onam. Bo'ldi, yaxshi o'tiring. Bo'ldi, kommunal to'lovlarni to'lab bo'ldim. Adasi, bugun esingizda? Yana nima esdan chiqdi? Voy, nahotki esingizdan chiqdi? Ha, bo'ldi, esladim. Bog'chani to'lovimi? Ayo. Bo'ldi, hozir kirib to'layman ishga kirishdan oldin. Assalomu alaykum, onajon, labbay. Bugun sani esingdan chiqdi shekilli. Bugun. Ha, ro'zg'orlik qilib oldi, a? Yo'q. Bo'ldi, olib boraman, onajon, bo'pti. Ishdaman, bo'pti. Tabriklaymiz. Endi esingga tushgandir. Nima esimdan chiqdi yana, ona? Ha, bugun tug'ilgan kuning. A? Hammani tashvishini o'ylab, o'zingni esdan chiqarding. Bugun oilamiz ustuni bo'lgan, sendek o'g'ilni dunyoga keltirgan kunim. Tabriklayman. Boringga shukr, bolam. Sen bilan faxrlanaman. Rahmat, onajon. Jonim bolam. Yaxshiyam siz borsiz. Tabriklayman. Rahmat.